Assalomu alaykum, qadri baland qadrdorlar. Qalaysizlar? Jonlaringiz sog'mi? Bormisizlar? Kecha sizlar so'radilaring, xamob ustakalarimiz chizildi, yasabdi. Qanday yasagan bitta ishlashlarini ko'rsatib berding. Endi turish turmushi baqbat temirlardan yasalganmi yo yupqa temirlardan yasalganmi? Xitoyda temirlariga o'xshab bukilib ketadi bitta yerga chekirmasdan deganlarga mana bitta ko'rasizlar yasalgan temirlari qalin temirlar ishlatilgan. Anchayin qalin va mustahkam temirlar ishlatilgan, lekin og'ir qilib yuborilmagan. Keyin mana bu joylarga bitta e'tibor berasizlar. Juda ham baquvvat temirlar ishlatilgan. Keyin 7 ot kuchli motorlar qiynalmay bemalol tortayapti. Katta narsa, mana bu joylar ham migrovka bo'lar ekan, mana bu hayotlar ham o'rniga ota qo'yib ishlatsa ham bo'ladigan joyi. Kimga shunaqa narsa kerak bo'lsa bemalol narsa nomlar qolyapti, aloqa qilib ko'ramiz.